Mamlakatimizda qizil kitobga kiritilgan hayvonlardan foydalanish tartibini buzganlik uchun undiriladigan to'lov 10 baravarga oshirildi. Bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori qabul qilindi. Hujjatga ko'ra, bitta qor qoplonini yo'q qilganlik uchun O'zbekiston fuqarosidan bazaviy hisoblash miqdorining 3000 baravari, xorijiy fuqarolar va yuridik shaxslardan esa 400 ming AQSh dollari undiriladi. Bitta echkini yo'q qilganlik uchun O'zbekiston fuqarosi bazaviy hisoblash miqdorining 2000 baravari, xorijiy fuqarolar va yuridik shaxslar esa 3000 AQSh dollari miqdorida jarima to'laydi. Bitta sayg'oq yoki jayronni yo'q qilganlik uchun O'zbekiston fuqarosidan bazaviy hisoblash miqdorining 500 baravari, xorijiy fuqarolar va yuridik shaxslardan esa 50 ming AQSh dollar undiriladi. Bitta tuvaloqni o'ldirsa, O'zbekiston fuqarosi bazaviy hisoblash miqdorining 1000 baravari, xorijiy fuqarolar va yuridik shaxslar esa 100 ming AQSh dollar miqdorida jarimaga tortiladi. Bundan tashqari, toifaga qarab har bir o'simlik uchun alohida jarima olinadi. Xususan, yo'qolib ketish xavfi ostida turgan turlar bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari, noyob turlar esa BHM'nin 4 baravari. Kamayib borayotgan turlar BHM'nin 2,5 baravarini tashkil etadi.